O'sha oddiy formasida hidli yiringli probkalarni qanaqa qilib yo'qotishni tushuntirib beraman. Ba'zi bemorlar og'zidan hid kelishiga, tomog'ida xuddi bir narsa botib turgandek hissi bo'lishiga shikoyat qilib keladi. Hattoki ba'zilar shu anginani o'zi qo'li bilan siqib turib, yoki ichini kovlab turib, shu hid chiqarayotgan narsani, ya'ni yiringli probkani qo'lida alohida ajratib olib keladi. Bu narsalar tangli murtaklarida, ya'ni anginalarda to'planadigan yiringli probkalar hisoblanadi. Bu probkalar aslida to'liq yiringga aylanib ketmagan, qotib qolgan hosilalar hisoblanadi. Ular organizmda immunitet tushishini poylab yotadi. Qachonki o'sha sovuq suv ichiladigan bo'lsa yoki yoqmaydigan narsa yeb qo'yilsa, masalan shirinliklar yoki chaqadigan narsalar yeyilgan paytda immunitet tushadi. Ana shu vaqtda birdaniga o'sha soha yiringlab ketadi. Bularni yo'qotish uchun bemorda shu probkalar to'liq yo'qolib ketguncha nechidir kun davomida yuviladi. Odatda bu 3-5 kun davom etadi. Qo'shimcha fizioterapiya xonasida tubus kvars 5-7 kunga tavsiya qilinadi va 3 oy davomida dieta qat'iy tavsiya qilinadi. Ya'ni sovuq narsalar, gazli narsalar, chaqadiganlar, shirinliklar yeyish absolyutno to'xtatilishi kerak bo'ladi. Agarda bemor 3 oy ichida yaxshi yursa, ya'ni shu hidli probkalar ajralmasa, unda 3 oydan keyin xuddi shu muolajalar yana qaytalanadi va keyingisi endi 6 oydan keyinga cho'ziladi. Undan keyingisi 6 oydan keyin yana xuddi shu muolaja qilinadi. Agarda yaxshi bo'lib tursa, keyingi yil yilda bir martaga o'tkazilinadi va shu bilan sekin-sekin chiqib ketilinadi. Lekin aytaylik, 3 oy ichida bu probkalar yana ajralaveradigan bo'lsa, unda bemorni qiynab cho'zib yurgandan ko'ra ukol qo'yish tavsiya qilinadi. Bunda xuddi shu muolajalarga qo'shimcha maxsus antibiotik yordamida aynan tangli murtagiga, ya'ni anginaga ukol qilinadi. Bu ukoldan maqsad nima va qanaqa ta'sir qilishini hozir sxema ko'rinishida tushuntirib beraman. Masalan, bu tomoqdagi angina deb tasavvur qiladigan bo'lsangiz, mana bu tomoq, mana bu yerda mana tilcha osilib turadi. Shu tilchaning ikkita chetida mana bo'rtib bu joylashgan narsa angina hisoblanadi. Uni maxsus teshikchalari turadi. Mana shu teshikchalardan yiringli probkalar doim ajralib turadi. Endi buni tushunishingiz uchun buni yarmidan kesib ko'rish kerak. Ya'ni shu anginani uzunasiga kesib ko'riladigan bo'lsa, bu taxminan labirintga o'xshagan a'zo hisoblanadi. Bu yiringli probka chiqayotgani, bu ajralib, to'lib, toshib chiqayotgani hisoblanadi. Buni ichida xuddi pistoletni patroniga o'xshab, yoki shunga o'xshash bir ketma-ket zichlashib turadi. Bunisi chiqib ketgandan keyin tegidigi yana uning ustiga kelib chiqadi. O'shaning uchun muolaja qilinganda, ya'ni yuvilganda, bu mana shu kanallarni ichiga tiqib turib, yaxshilab yuviladi. Maqsad bundan ichidagi shu yiringli probkalar qaytib chiqib ketishi hisoblanadi. Endi yillar o'tishi davomida bu yiring turilgandan keyin bu sohada chandiqlashish paydo bo'ladi. Ya'ni mana shu yerda yiring turibdi, shu soha chandiqlashib qoldi. Organizm shunaqaki, endi Alloh shunaqa yaratganki, bu yiringi tarqalib ketmasligi uchun o'sha joyi o'rib oladi. Endi mana shu shunaqa holatlar 2-3 marta shu joylarda kuzatilinsa, odatda biz bitta shu teshikdan yuvadigan bo'lsak, hamma teshiklardan suv aylanib chiqish kerak qoidasi bo'yicha. Lekin suv aylanib chiqmaydi. Natijada biz bilamizki, bu chandiqlash uchun kuzatilibdi deyiladi. Endi chandiq orqasiga o'tish uchun uni nima qilinadi? Kesib tashlanmaydi, chunki operatsiya qilinayotgani yo'q bu yerda. Unda lechenie qilish uchun qo'shimchasiga ukol qilinadi deyildi. Ukolda shu antibiotik bilan gormonlar bo'ladi. Shu ukolni maxsus mana kiritilib turib, endi uni doktor tomonidan bilinadi qat'iy minni ukol qilish kerakligini. Shu aynan chandiqqa orqasiga qilinadi. Maqsad bu yerdagi antibiotikni shu chandiqqa orqasiga olib borish. Natijada shu yerdagi infeksiya o'lish. Agar infeksiya o'ladigan bo'lsa, bu o'z navbatida kichrayib, probkalar ajralishi to'xtatilinadi. Ana shu yiringli probkani tuzatishi ketma-ketlik bo'yicha sxemasi hisoblanadi. Agarda shu muolajalar yaxshi yordam beradigan bo'lsa, boyiga yetib o'tganimizdek, 3 oydan keyin yana bir marta kuzatilinadi, yana bir marta ukol qilib ko'riladi. Endi yuvganimizda hamma teshiklardan ajralib chiqayotgan bo'lsa, probkalar ajralmayotgan bo'lsa, uni 6 oyga cho'zilinadi.
6 oydan keyin yaxshi bo'lsa yilda bir marta qilinadi. Shun bilan xudo xohlasa qaytib kelinmaydi deb sekin-sekin to'xtatilinadi.